Assalomu alaykum do'stlar, kanalimizga xush kelibsiz. Siz bilan Abduhalim Birov. Albatta obuna bo'ling va bizni kuzatib boring. Hozirgi paytda hammaning og'zida Ashab Tamayev. Do'stlar, hammani ehtiyot bo'lishga chaqiraman. Menimcha Ashab Tamayev ves Rossiyani sho'rini quritgandan keyin endi esa O'zbekiston va Tojikistonga ko'z tikkan. Yana bu ham yetmagandek, auditoriyasi ko'p bo'lgan blogerlar uni reklama qilyapti. Приветствую, Узбекистан, Ишларкала. Я вижу, что вы хотите гонку со мной. Я скоро буду у вас и обращаюсь ко всем гонщикам Узбекистана. Готовьте свои машины. Но я уверен, что ни один из вас не сможет меня выиграть. Это мировой рекордсмен 1.8 до 100. И если кто-то из вас сможет меня выиграть, я готов отдать свой Rolls-Royce Cullinan любому гонщику Узбекистана. Если я вас выиграю, я забираю ваши машины. Узбекистан, жди меня, я скоро буду у вас. Энда Асхаб Тамаев мені тахминім бойынша қармағыны Узбекистанге ташлайды. А буни билмаган халқ эса уни дахшатли бўлган машиналарга, Lamborghini там яна ва ҳоказо BMW ўшаларга учиб, видеоларни кенг тарқатишди. Реклама ваши дахшат бўляпти. Ashab Tamayev маза қиляпти. Нормально крутишь? А? Буни мақсади нима? Тахминим бўйича тотализаторларга муккасидан кетган, азартнинг ўйинларига жуда қаттиқ қизиқадиган одамларни ўзини қанақадир ракетка ўйинига жалб қилмоқчи. Сизларга маслаҳатим, кўзингизни очинглар, эҳтиёт бўлинглар, ҳамма нарсага ишонавермайлар. Бу нарсаларни битта мен гапирмадим, кўп блогерлар гапиряпти. Шунинг учун эҳтиёткорликни оширамиз. Telegram каналимга киринг, ракеткага киринг, регистратсия бўлинг, пластигингизни қўшинг, ютасиз деган нарсаларга ишонмайлар. Бу ҳаммаси лохатрон. Просто лохатрон. Бу қумор, ҳаром. Пули бор акаларимиз ҳам уни хайпга учиб, машина олиб, визафларини қабул қилиб, шунақа ишлар қўяётди. Лекин буни тагида каттагина yolg'on бор, мошенниклик бор. Хулас, эҳтиёткорликни оширинг. Уже шунақа маълумотлар бор. 16 ёшли бола бобосини пенсиясини полный тикиб орган ўша тотализаторга. Дўстлар, эҳтиёткорликни оширинг, фарзандларингизни нима қилаётганини, телефонда нималарга кириётганини ҳаммасини кўриб боринг, текширинг, албатта. Соғ бўлинг, саломат бўлинг, каналимизга обуна бўлишни унутманг. Ashab Tamayev жуда ҳам ақлли инсон, Nissan GT-R 100% ютади, буни тушунтирибди Ashab Tamayev. Лекинде ҳозир 5 мингта от кучли машина чиқса ҳам баробар гоу деворади, 2 миллион доллар тикаман деди. Лекин ҳозирда аудитория Ўзбекистоннинг кучлилигини билиб олиб, Telegramga auditoriyasini haydayotdi. Keyin ko'rgan bo'lsangiz, Telegramga сразу raketkasini reklama qildi. Bu degani, bu 2 million dollar tiksa ham, 3 million dollar tiksa ham, yo undan ham ko'proq ko'taradi. Chunki hozir odamlar qiziqib qoladi raketkaga, u referraling tizimi bo'lib, unga foiz olib keltiradi. Shu narsani odamlar tushunmayapti. I prosta O'zbekistonda yaxshi auditoriyaligi borligini bilib qolib, bu yerda как раз hayp qo'yotdi. Bitta haromxo'r blogger O'zbekistondagi yana bitta blogger bilan til biriktirib juda katta reja tuzishdi. Va bu rejasiga boshqa blogerlar ham bilmasdan, balki bilib-bilmadim, nafsga uchibmi, bitta-bitta qo'shilishdi boshlashdi. A bu haromxo'r blogerda faqat va faqat maqsadi bitta farzandlarimizni, aka-uka opa-singillarimizni o'ldirish. Qaysi misolda o'ldirish? Yaqinda ko'rdik, bitta singlimiz joniga qasd qilib olamdan o'tdi, daraga o'zini tashlab. Har yili ko'ryapmiz, kimdir farzandi, kimdir otasi, onasi bu totalizatorda dastdan o'lib ketyapti. Bu qo'yilgan mashinani vallohu alam 10 baravar pulini allaqachon Rossiyaning totalizatorlari bu blogerga berib bo'lgan. Yana kimlardir ba'zi bir blogerlarimiz buna qilsa halol bo'lar ekan, buna qilsa harom bo'lar ekan, biz buna qilamiz, buna qilamiz. Fatvo beruvchilar, halolmi, harommi, sizga emas uni xulosa qilib chiqarish. Harom deyilgan joyda hidi sezildimi, u yerdan qochish kerak. Bilib turibsizlar u totalizatorchiligini, Instagram, Telegram, hamma joy
o'chib yotibdi. Faqat va faqat shu Batmanlarni reklama qiladi. Lekin sizlarga hype aytib turib, o'zimiz yosh bolalarimiz qo'ldan ushlab olib beryapsizlar. Yosh yigitlarimiz qo'ldan ushlab podpisatsiya. Chunki aqli idroki bor yosh katta odam unga podpisatsiya qilmaydi. Faqatgina yoshlarimiz, yigitlarimiz. A bularda keyin nima bo'ladi? 10 ming yutqazadi, 5 ming yutqazadi, 10 million yutqazadi. Keyinchalik esa o'zini joniga qasd qiladi yoki xonavayron bo'ladi. Shu uchun iltimos, shu xabarni like bosib yaqinlarga jo'natib qo'yinglar. Barcha blogerlarimiz ko'rishsin. Buni qapqoniga tushmaylik. Bu iflosni o'lkidek urushgan Dog'istonda hattoki. Rossiyada birorta bir normalni bloger buni hurmat qilmaydi. Chunki faqat va faqat qumor. Buni qiladigan ishi ham, yuradigan yo'li ham qumor. Dinimizga ham hech narsaga to'g'ri kelmaydi. Iltimos, agar erkak bo'lsanglar, hurmatli o'sha blogerlar, mashinasi bilan poyga qilmoqchi bo'lganlar, pashdan beringlarda prosta o'zingizlarning hayotingizni davom ettinglar. Bunaqangi xoromi xoromxo'rlarni O'zbekistonga kirib kelishiga yo'l qo'ymanglar. Gapimga qo'shilasizlarmi yo'qmi? Kommentarda fikrlarni qoldiringlar. Uni ismini ham aytmadim, chunki buni ismi faqat va faqat haromxo'r. Tamom. Ha, aytgandek, hurmatli va hurmatsiz ba'zi bir blogerlar. Iltimos, o'sha iflos bilan bilib-bilmay tashlashib qo'ygan postinglarni, storieslarni o'chirib yo'q qilib yuboringlar. Kunlarda Instagramga kiradigan bo'lsam, rossiyalik firibgar Tamayev degan bloger videolar juda ko'p chiqib kelyapti. Katta-katta o'zbekistonlik blogerlar ham uni reklama qilyotishdi tekinga. Uni maqsadi o'zbekistonliklar bilan poyga o'ynash emas, aslida uni maqsadi o'zbekistonlik auditoriyani yig'olmoqchi Instagramga va bu ishni juda ham yaxshi uddalayapti. Ko'raman, millionlab o'zbekistonliklar uni kommentlarida juda ham aktiv va o'sha kelgan yangi auditoriyani u o'zini Telegram kanaliga yuboradi. Telegram kanalida esa ko'raman, ochiqchasiga onlayn kazino va ekspertlarni reklamasi bo'yotibdi. Ertaga bo'ladigan poygani o'sha o'zini Telegram kanalida o'tkazish haqida o'zi aytib turibdi. Va ertaga tabiiyki, mana o'zbekistonlik poygachiga tikilib, vatanparvar bo'ladi, da'vat qiladi va o'zbekistonlik juda ham ko'p sodda auditoriya o'sha kazinolarga pul tikib, shunchaki millionlab dollarlarni, aytayapti, million dollar tikaman bu narsa deyapti. Ertaga O'zbekistondan kelgan auditoriya 10 millionlab, 20 millionlab dollarni prosta uni onlayn kazinosiga tikadi. Bu yerda yutadigan bitta odam o'sha firibgar. YouTube'ga kirib Tamayev razavlajeniya deb yozsanglar, hamma narsa chiqib keladi va buni bilib qo'yinglar, ogoh bo'linglar demoqchi edim. Shu narsani ko'rib, bilib turib gapirishim majbur bo'ldim. Savolimga javob beringlar-da. Nahotki, mana hozir Instagramda, Telegramda, hamma joyda o'sha Tamayev temasi bo'yapti, misol uchun. Hamma uni videosini olib chiqib qo'yibdi. Iloji bo'lsa uni gapirganlarda faqat o'zini gapirib videosini yoki profilini atmetga qilmanglar. Sizlar tushunmayapsizlar. Hozir bizadan vizit tashlagan, u tashlagan, bu tashlagan, bu yerda qanaqa stsenariy ketayotgan, nahot sizlar tushunmayapsizlar. Sizlar shunchalik soddamisizlar? Fikniya u 500 ming, 1 million bir-biriga pul qo'yganini qumor deganlar emas bu yerda gap. U uch ish bola emas bu yotgan temani orqasida. Au bola u Telegram kanalida 2 milliondan ko'p odami bor. O'sha Rossiyadagilar uni qumoriga, kazinosiga kirib pul tikmay qo'ydan, raketka, samolyot uchirishlariga. Hozir Gonkani bramalab bir-biriga video qiladi, tashiydi bir-biriga. Hamma O'zbekiston, Tojikiston, Qozog'istonda uni tanimagan hozir 50 yoshli amaki ham kim u Tamayev bolam deyapti uje. Hammani olib chiqadi-da, hech qaysiligi poyga tushtosini, soatini, kunini, qatta lokatsiyasini aytmaydi. Tap etib to'pni qilib poygani o'tkazib turib, keyin Tamayev nima qiladi bilasizmi? Hurmatli do'stlar, dedi, poygani ko'rmoqchi bo'lsangiz, mana Telegram kanaliga o'ting dedi. O'tdi, o'sha 2 milliondan ko'p qo'ylar o'sha uyini ham, kutini ham, vatanini ham sotib, kasinoda o'ynab tugab bo'lgan. Tushunyapsizmi? Timbori yaqinda 12-dan 13 ta qonun chiqdi Rossiyada. Hozir mana bu kasinoni boshqaning qanaqa qilarini bitirib Rossiyada YouTube'larni yo'qotdi. Ular o'shancha SNG'ga ishlayapti. O'zidan o'zi O'zbekiston yoki Tojikistonga keladigan o'ylanglar, 15-20 million odam bilan shunaqa ishlar qilib yurib, buni tushuninglar. Ko'rmaysizlar emas, ko'ringlar, u poygani mayli bizikini YouTube yorib tashlasin, lekin ehtiyot bo'linglar. Telegram kanaliga o'tmanglar u bolalar. U sizlar o'ylagandan ham strateg u bolalar. Hammasi po полочке, как положено ketyapti. Tushunmayapsizlar, blin. Bu narsalarni ko'rib, yana 1 million, 1.5 million odami bor blogerlar chiqib turib, yana uni videosini qo'yib eshitdilar bizga, uni videosini iloji bo'lsa blogerlar qo'ymanglar, uni yuzini tanitmanglar odamlarga. U kelib turib, bizani vatanimizga kelib turib, bitta maktab qurib bermagan, 1000-2000 ta oilaga bir molachalarga maktab forma berib,
faqat jig'ildonini o'ynab, qumor o'ynab yuradigan bola. Ko'p narsaga erishgan hayotda, gap yo'q sportda, lekin shaxs sifatida balki yaxshi shaxsdir, lekin targ'ib qilayotgan Telegram kanalidagi narsalari bu kazino. U uje yutdi. U bola uje shuncha joyda Shumixani ko'tarib bo'lib, polni hamma tanimaganlar ham uje tanitib bo'lib, uje yutdi u ertaga bizanikiga yutqazgan taqdirda ham 1 millionni stoyga qo'yib, boshlarini ham olib ketaver degan taqdirda ham kazino unga 5 million 10 million dollar uje ssenariyni zo'r qilib berding. O'ynashi ham aktyorlik faoliyatingiz ham zo'r ekan. Mana yana 1.5 million qo'pol qilayotganda uzr endi ertaga yangi auditoriyani uyini, molini, jentrasini tikishga bizaga kanalga olib kelding deydi. U kazinosini o'yini qanaqa? U birinchi, ikkinchi o'ynagan odam abzadan yutadi har doim. 100 dollar tikasiz, yutasiz. Lekin umumiy olganda siz baribir yutqazasiz. Las Vegasdagi kazinolar umumiy bu narsalar umumiy bu har doim insonga minusga olib keladi. Yosh bizda ishlamagan svejiy miyalar bor. Ular oq bilan qorani tanimaydi. Yur ehson qilaylik, yur masjidga shipro olaylik desa, yo'q, hech kimda pul yo'q. Lekin mana bu yerda kazinoda 100 dollar tashlasa 200 dollar yutib olsa, u daje XBet emas, undan battar narsani reklama qilishadi. Tushuninglar, men sizlarga do'stman. Tamayev deganlar shu videoni o'tkazmasdan ko'ringlar. Iltimos, bu O'zbekiston uchun, biz uchun zarur bo'lgan video. Bu videoni menga kelgan golusda eshitdilar. Kecha soat 2 da menga telefon bo'ldi va shu akamiz menga gol tashadilar. Assalomu alaykum. Sog' salomatmisizlar? Charchamayapsizlarmi? Hozir endi bezovta qotganim O'zbekistonda hozir soat 4 dan oshdi. Nima demoqchiman? Shu men bir gonka chiqarishyapti mana Real Sanjik. Keyin Tamayev deymasa. Hamma hozir hype'lar, hamma publikatsiya, hamma odamlar faqat o'shani ko'ryapti Instagramda bir ozgina bo'lsa ham O'zbekistonning yoshlarini o'qib kelani farzandlarimizni bir saqlaylaydigan maqsadda bugun o'zim uyimda bo'lgan voqea. Tamayev Rilisini ko'rishyapti. Kirila raketkaga deyotibdi raketkaga kirilgandan keyin. Raketkada pulni qimor azartni o'yin bo'yapti. Qanaqa pul yetishi, qanaqa karta qo'yishi hammasini o'rgatyapti. O'zim uyimda bo'lgan narsa, otamni pensiya pullarini shunda o'g'lim, 15 yoshli o'g'lim. Shunda raketkaga tikib olgandi. Endi bu hali mani uyimda mayli bu 500 ming 600 ming endi biz O'zbekiston xalqi bugun Telegram kanalida isqirdi. 500 mingta odam kirgan. Kamida yarimidan ko'pi O'zbekistonliklar deydi. Buni to'xtatishimiz kerak, iltimos. Iltimos qilib so'rayman hozir. Boshqa yo'llagan qo'ldan kelgancha chiqaman. Nima? Tamayev butun O'zbekiston auditoriyasiga kiryapti. Hamma eng katta zvezda blogerlar uni tekinga reklama qilib beryapti. U o'zining Telegram akkauntiga bizga o'tkazyapti-da, hatto o'zining raketkasini reklama qilyapti. Akamiz aytayaptilar, "Mani o'g'lim" deyaptilar, "dadami pensiya pulini tikib yoribdi" deyaptilar. 16 yashar bola telefonida, o'zining qo'lida telefon bor deyaptilar. To'g'ri, gunka yaxshi narsa, agar poyga bo'lsa O'zbekistonni hamma tanigani yaxshi, lekin qimor bu bizni buzadigan narsa. Biz o'zbeklarda azart kuchli. Ya'ni qoni qaynoq bizni davlat. Bu videoni maksimal tarqatasizlar deb so'rab qolaman. Shu blogger akalarimizdan ham iltimos qilib qolardim. Hype'ni boshqacha qilaylik iltimos. Ko'p muammolarimiz bor, gunkadan ham tashqari. Salomat bo'linglar. Bizda reklamalar juda ham arzon. Albatta, aloqaga chiqing. O'zbekiston assalomu alaykum. Ko'p kutilgan Sanjar Asxob Tamayevga javobi. Sanjar Asxob. Что за несерьёзное отношение на моё предложение? 500 штук на кону. Мы не на базаре. Мы не играем на ставки. Это как понимать? Ставки на повышение? Ты искал машину в Узбекистане, мы тебе предложили машину погоняться. Так что ты? Зачем ты так делаешь? Поднимать ставки. Мы хотим погоняться. Сообщи, когда сможешь погоняться и когда сможешь приехать. Мы готовы. Я могу и на этой своей лялечке просто объехать тебя и показать чистый воздух Узбекистана. Sanjar, endi eng dolzarb savollarga javob beramiz. Tushunishim bo'yicha stavkani povishenie qilmayapsan, 500 ming dollar kelsa keldi, kelmasa atmin.
Shunaqa. Shunaqa bo'ldi-da. Nimaga million dollarga ko'tarmading? Biz предложение berdik. Biz konkurs uchun taklif berdik. Ko'pchilik taklif bering, nimaga siz jim turibsiz degan savol berganiga eng tez mashina topib unga raqib bo'lmoqchi bo'ldik. O'zbekistonda ham mashinalar bor deb qo'ydik. O'zbekistonda ham mashinalar bor. Undan tez ham GTRdan ham tez ham yuradigan mashinalar ham bor. Endi bu yog'i o'zidan. Rozi bo'lsa keladi. Rozi bo'lmasa kelmaydi. Ikkinchi Assalomu alaykum o'rtoqlar. Tamayev O'zbekistonga kelyapti. Qaranglar, bitta narsani eshitinglar. Ko'pchilik mening fikrimni so'rabdi. Siz nimaga indamayapsiz? Siz nimaga jim turibsiz deb. Men ko'rsam juda ham ko'p bizda poygachilar bor ekan. Ya'ni yaxshilab ahamiyat beringlar. Tamayev aytdiki, qaysidir go'shtchiga viza tashlayotgani, falonchiga viza tashlayman deyotgani yo'q. Yaki daye viza O'zbekiston deyapti o'rtoqlar. O'zbekistonga tashlayapti. Hech qachon esingizdan chiqarmanglar. Mana da'vogarlik qilayotgan akalar. Men hammalarni hurmat qilaman, men hammalarni taniyman. Lekin o'rtada O'zbekiston turibdi, O'zbekiston bayrog'i turibdi. Men xohlamayman. O'zi shundoq ham mana Rossiyada ko'ryapsizlar nima bo'layotganini, migrantlar qanaqa qiynalayotganini. Yana O'zbekiston, ya'ni xalqim yana puliga yo'qolishini men xohlamayman. Shu sababdan men bitta taklifim bor. Kechagini yana bitta prime efir menga zapsini jo'natib yuborishdi. BMW aytdiki, Golf agar kuchli bo'lsa, davay men unga viza tashlayman. Kesim bitta bosib ko'ramiz debdi. Endi qaranglar. Men yutaman. Men eng zo'raman deyotgan akalar. Davay buni o'zimizga birinchi hal qilib olaylik. Kim именно Tamayev bilan bosishga o'zi uveren i dostoyni. Ana o'shani keyin biz ko'tarilaydi Tamayev bilan qo'yilaydi. Yana bir marta qaytarib aytaman. O'zbekiston O'zbekistonga u viza tashlayapti. Qaysidir mashinaga emas, qaysidir go'shtga emas. Yaxshilab tushunib olinglar shu narsani. Akalar, kelinglar, to'g'ri qabul qilinglar bu narsani. I unlink yo'nalishda 10 sekunddan past bo'lgan, ya'ni kvotor 10 sekunddan past bo'lgan mashinalar o'zaro birinchi bosib olinglar shu yerda Toshkentda. Kim lider bo'lsa, ana o'sha Tamayev bilan bosish kerak. Bu mening shaxsiy fikrim. Lekin men uveringman, bizda bor mashinalar, lekin ularni Instagram yo'q. Ya'ni nima deydi, Instagramni yurg'izmaydi ko'nchiklar. Mashinasi garajda turibdi. Lekin yuradi. Yana bitta narsani yaxshilab bilib olinglar. Tamayev mashinasi O'zbekistonda 1.8 sekund yurmaydi. Sababi bizda changli. Ikkinchisi, O'zbekiston juda ham issiq. I yana shunga o'xshagan narsalar. I bizani yo'limiz bunga javob bermaydi. Shunaqa joyi bor. I bizani yo'l, bizani yo'l. Ya'ni Piskentdagi yo'l bo'ladimi, boshqa bo'ladimi? 1000 plus, ya'ni 1000 tadan ko'p ot kuchli mashina bizani yo'lga to'g'ri kelmaydi. U mashina yo ag'anib ketadi, yoki borib qayerqadir uriladi. Poyga bo'la olmaydi. Davay undan ko'ra to'g'ri ish qilaylikdi. Birinchi o'zimizni o'rtamizda kalitki kalit emas. Kim lider? Kim haqiqatdan birinchi o'rin? Shuni birinchi apredilit qilib olaylik. Ana keyin Tamayev bilan o'sha mashinani qo'yaylik. Bu mening fikrim. Agar o'zbekistonliklar xalq agar meni qo'llab-quvvatlasanglar, o'sha men yutaman deyotgan bolalarni belgilab qo'yinglar kommentariyaga, like bosinglar, o'shalar yetib borsa, Tamayev ham yetib borsin. Tamayev, men endi ruschada zo'r gapirishni bilmayman. San uchun lider mashina, ya'ni O'zbekistonda nomer 1 bo'lgan mashinani tez kunda topamiz va san bilan qo'yamiz. Против моей M5 КС никто не встал, ключ на ключ. В итоге мне кинули вызов, согласились со мной встать. С Узбекистана Nissan Getter, который 2500 лошадок и который до сотни едет 1.6. Что думаете? Do'stlar, Sanjar bilan ko'rishdik, qattim tayyorgarchilik ko'rilyapti. Bu yerda yana bitta Lamborghini tayyorlab olsan, tushunishim bo'yicha. Bu Lamborghini Huracan. Mhm. Bu yerga xudo xolisa polni motordan tortib, korobkasidan tortib, katalizatordan tortib, provodkalaridan tortib, kompyuterdan tortib, hammasini almashtiryapmiz. Polni yechildi-da bu hozir. Polni yechildi. Polni vis kamaytiryapmiz. Tamayev bilan shuni qo'yib yuborasanmi yoki? Ammo bitsa bu ham lekin pushka chiqadi. Bo'pti, eng qizig'i million dollar. Bo'ladimi? Aytamiz. Keyinroq, ha? Bo'l, bo'l. Kutib qolinglar do'stlar, javob o'ylaymiz. Xudo xolasi chiqadi. Kanalimiz rivoji uchun, sifatli kontentlar olishimiz uchun yaxshi odamlar yordamingizni ayamang.